Assalomu alaykum muhtaram haj ziyoratchilari. O'tgan yili xuddi sizning o'rningizda bo'lgan bir ziyoratchi sifatida haj safaringiz oson kechishi uchun sizga 3 ta maslahat bermoqchiman. Birinchidan, shuni yodda tutingki, haj nafaqat amallarni bajarishdan iborat, balki u go'zal axloq, sabr-toqat va o'zingiz turgan muqaddas joyga nisbatan hurmatdir. Odamlar gavjum joyda yo'lni to'sib qo'ymang va shoshilmang, chunki haj musobaqa emas. Xotirjam bo'lish va boshqalarga yo'l berish xuddi haj amallarining o'zi kabi bir ibodatdir. Ikkinchidan, jazirama issiq va tirbandlikda tamaki chekish ham o'zingizga, ham atrofingizdagilarga, ayniqsa keksalar va bemorlarga zarar yetkazadi. Shu sababli undan butunlay saqlanganingiz ma'qul. Uchinchidan, tozalik juda muhimdir. Shaxsiy gigiyenangiz va atrof muhit tozaligi bu muqaddas maskanning pokligiga bo'lgan hurmatingizni hamda boshqalarning qulayligini o'ylashingizni anglatadi. Doimo yodingizda bo'lsin, siz Allohning uyidasiz. O'zingizni ushbu lahzalar va ushbu muqaddas joyning pokligiga munosib tuting.